Assalomu alaykum. Qadrli obunachilar, hamyurtlar, yurtdoshlar, aka ukalar. Kimga shunaqa konteyner materialidan tomlarishlar qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqinglar. O'zbekiston bo'ylab 24 ga 7 ishlaymiz. Заказ bo'yicha borib, O'zbekistonda hamma viloyatlariga qurib bitkazib beramiz. Беспосредний hamma o'zimizdan olib borib, tez orada ishlarni yengillashtirib qilib beramiz, akalar, Xudo xohlasa. 25-30 metrgacha без ustun. Bu tomonimizda mana ko'rib turibsizlar, saroblarimiz, qorilar. Bularni краска bilan tayyor, Xudo xohlasa, ertandan bularni tiklab joylashtiramiz, установка qilamiz, ya'ni. Установка qilgan jarayonlarimizni ham qo'yib boramiz. 17 ga 45 joyimiz, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.